Yangi yilga rosa скидка da bo'lyapti. Oyijon, qarang, yangi trend chiqibdi, rosa zo'r olishibdi, qarang. Ha, ko'rdim. Agar sizni ham onaginangiz o'qitganlarida, siz ham mana shunaqa сетка сетка shokolad olib kelgan bo'lardingiz yangi yilga. A bizlarni yoshligimizda adajonimlar archani tagiga o'tqizib qo'yib, "Qizlarim, ko'zinglarni yuminglar, sovg'alarimni beraman", deb sovg'a berardilar. Man ham beraman sizga sovg'ani. Faqat yangi yil kechasi emas, hozir berib qo'ya qoling. Ne deganda, ertasi birinchida rosa ishlatasiz, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, oyijon. Ko'zingizni yumasiz, xuddi mana shunaqa qilamiz, xo'p, biza ham. Qandoq maza, shundoq mehribon oyijonim borlar. Zebaxon otagan sizga. Mana, yuming ko'zingizni, mana qo'lingizga bitta bitta qo'yaman. Yuming. Voy, oyijon, qandoq yaxshisiz, mana qo'llarim. Mana, ko'zingizni umuman ochmang, xo'pmi, asalim? La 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 la. Bo'ldimi, oyijon? Yo'q, hali yana ataganim bor. Ochmay turing, hozir olib kelaman. Voy, bu oyijonim menga rosa ko'p narsalar olibdilar-de. Ochiring ko'zingizni. Voy, bu nima bu, oyijon? Mana yana sizga, qarang, hammasi yangi. Supurgi ham, oqandoz ham. Ushlayman mana. Bu hali qolmasi. Sizga yana ataganim bor. Mana. Bayraming muborak bo'lsin, megajin. Megajinmish. Assalomu alaykum buva. Sizga salom aytyaptilar buvam. Alaykum assalom. Nima berardi bilmay. Manga beryaptilar bu. Menga shuni bermadimi? A meni ko'rdingmi, qancha narsa olib keladi? Ha? Ammam qaynonalari tog'orada anaqa narsalar berib yuboradilar-ku. Shunaqa ekanmi? A siz bunga hech narsa berib yubormadingiz-ku. Tillaringizni qarg'a cho'qsin. Kim o'rgatdi sizga bu gaplarni, ha? Menga qara, ani ammang keladi-yu, rosa narsalar olib keladi. Nima sabab bu narsa bermadingiz? Siz bunga hech narsa berib yubormadingiz-ku. Ha, ba'zi bir qaynona nevaraga gap o'rgatadigan buvijonlar desam ham bo'ladi. Kelin poshshalarni uyiga ruxsat berib, "Bora qoling, onangizni ko'rib kela qoling", deb nevaralarni ham oldiga solib berib yuboradigan buvijonlar bor, qaynonalar. Oldindan nevaraga gap o'rgatishadi. Kelin poshsha borib keladi uyiga. Kelgandan keyin, ha, sizlar ba'zi biringlar nevaralar tizinglarga olib gap olasizlar nevaradan. Ha, nima yeding? Nima olib qo'yibdi ani buving? Ordona qolgur. Ani tog'angni xotin ovqat qilib berdimi? Shirin ekanmi yo onangni ovqatiga o'xshagan bemaza ekanmi deb nevaralarni haligi o'zini onasiga chaqlab o'tiradigan ba'zi bir qaynonalar. Ha? Xolang keldimi? Nimani gaplashdinglar? Nima to'g'risida gaplashdinglar deb hamma ikir-chikirini sug'urib haligi so'rab oladigan ba'zi bir qaynonalar. Bola yolg'on gapirmaydi, to'g'rimi? Mana shunaqa qilib haligi yo'q joydan to'polon qiladigan, tirnoqdan kir ko'ylaydigan ba'zi bir qaynonalar. Sizlarga tegishli bu narsa. Yig'ishtiringlar, o'zinglarni o'zinglar uylarni to'polon sizlar.